Shu bagarga kirmaydigan joylarda mana shu сварка da kesishga to'g'ri keladi. Ammani ham tortib olib chiqib oldi. Bizni qotilni ham olib chiqib oldi. AGV 23. Bu qanaqa котёл ekan, Husan? Bu двухконтурный котёл. Hop, qayerda подача, qayerda обратка si bu? Так, birinchi konturi mana подача. Mana обратка. Отопление konturi. Issiq suvni konturi, mana подача. Mana issiq suv chiqadi. Issiq suv chiqadi. Mana. Maqtanib yuribmizda, ya, yangi котёл ixtiro qildik. Bu nechinchi yil chiqqan o'zi? AGV 23 ekan, qisqasi 23 kilovat bergan. 89-yil chiqqan ekan. Bizni maqtanib yuribmiz, bu двухконтурный котёл chiqardik deb. Mana o'sha paytdan chiqqan. Ko'rib turganinglardek, mana bu yerda обратка bo'ladigan bo'lsa, подача, mana bu yerdan muzday suv kirib, mana bu yerdan issiq suv chiqadi. Farqi bitta, faqat shu mis trubasida bo'lyapti. Bu temir trubada qilingan bo'lsa, biz ishlab chiqarayotgan котёл lar mis trubada qilingan.